Men Polvonova Malohat. Men bu meditativ shifo kursidan o'zim uchun, hayotim uchun eng asosiysi hayotdagi maqsadimni aniqladim. Bu treningga kelishdan asosiy maqsadim moliyaviy tomondan erkinlikka erishish edi. Bu kursni tugatgandan keyin haqiqatan ham men moliyaviy tomondan erkin bo'ldim. Oilaviy munosabatimda ham avvalgidan da yaxshiroq natijalarga erishdim. O'z xato kamchiliklarimni angladim va ko'ra oldim. Eng asosiysi o'zimni tan olishni o'rgandim. Aynan shu kurs mening hayotimni butunlay o'zgartirib yubordi. Men bu kursni barchangizga taklif qilib qolaman. O'ylaymanki, siz o'ylagandan da ko'proq natijalarga erisha olasiz.